Yana 18 tal bahasi muvofiq arzon mashina keldim do'stlar. Yulduz belgisini besib saqlab olib, qo'shish belgisini qaytib olib ko'ranglar. Mashina chiqarsak ko'ratamizlar, zat ko'rmayapmizlar do'stlar. Yurak berib qo'llab qo'yinglar, bugun texim ko'p yuraklar tushsin ha. Inkas rayonida mashinalarimizning bahasi, tipi to'g'risida o'zaro muloyiza baqaylik, qanday mashina ehtiyojing bo'lsa, Inkas rayoniga yozib qo'ysanglar, biz kelar sonda yana o'rlashtiramiz. Mening oldin filmlarimda kunda mashina chiqarib turaman. Diqqat qilsanglar do'stlar, sizga ehtiyojli mashina chiqib qoladi. Bugunmi bir-biridan arzon muvofiq mashina keldim. Boshdan oyoqqacha diqqat qilib astoydil ko'ranglar, yurak bagaj ko'ranglar, quloq pang bo'lmagandan keyin bahasi, tipi, mushuning hammasini to'liq dayotiman. Lekin vaqt munosabati bilan ishchi yo'q konkret avvaldan tanishtirolmay qoldim. Diqqat qilib ko'rsanglar, hammasi aniq do'stlar. Biz har vaqt bahoni aniq deymiz. Undan so'ng mashina tanishtirishni boshlay. Ko'pchilik anglag'aysizlar. Nissan Shauka 2017 7-oyninki 2.0 L bahasi 66 ming yuan. Birinchi qo'l butun zavod, musofasi 90 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon 360 gradus, o'rni tok chiqilgan 66 ming ma 2017ninki do'stlar. Ananinki mavzuga Shendayninki La Festa 2019 yil 1-oyninki 1.6 motor bor, birinchi qo'l musofasi 91 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon o'rni tokliq. La Festaning olisi musofasi 91 ming, bahasi 58 ming yuan. Qaranglar, mana shunda arzonlab ketdi mashinalar. Nissan Lanio 2017 yil 12-oyninki 1.6 L paylang, butun zavod, musofasi 90 ming, avtomat xod to'nglik barmoq davxon xrom o'rindiq, bahasi 44 ming yuan. Kia Cross 2019 yil 4-oyninki 1.6 L motor bor, birinchi qo'l musofasi 46 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 46 ming yuan do'stlar. Ma Nissanninki Shuai bo'lsa 2018 5-oyninki 1.6 L musofasi 90 ming, 600 mingda birak bo'ldig'ini do'stlar. Zdon xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 37 ming. Shunda arzon, ma bu haydashga arziydi do'stlar. Ma XRV bo'lsa 2016 yil 2-oyninki 1.8 L birinchi qo'l mashina musofasi 90 ming, avtomat xod ochiq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 53 ming yuan. Pek muvofiq maning bahasimi. Kia Kica 5 2017 yil 3-oyninki 1.6 T chiqidi, birinchi qo'l musofasi 90 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon o'rindiq to'liq olisi, bahasi 48 ming yuan. Andan keyin Tokmay aralash Levin 2018 yili 5-oyninki 1.8 L motori va birinchi qo'l musofasi 64 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 59 ming yuan. Dajungninki ID4 2021 yil 12-oyninki sap to'qliqi, birinchi qo'l 607 kilometrga musobaqa yetildi. Musofasi 43 ming kilometr, avtomat xod barmoq butun to'nglik davxon o'rindiq to'qliq, iqtidorlari bek ko'p mashinaniki, bahasi 115 ming yuan. Andiki Baojunning Violon 2018 yili 5-oyninki 29 ming ko'y. Birinchi qo'l mashina, bahasi 100 ming, musofasi 100 ming kilometr, xod barmoq butun to'nglik davxon o'rindiq to'qliq. Maninki jili yangi, bahasi bek muvofiq do'stlar. Nissan Shauka 2013 yil 3-oyning 2.0 L motori va birinchi qo'l musofasi 65 ming, qo'l xod barmoq davxon xrom o'rindiq, bahasi 28 ming yuan. Andiki Mazda 2016 yil 10 oyninki 1.5 L birinchi qo'l butun zavod chiqdi, musofasi 150 ming, qo'l xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 36 ming yuan. Ma qo'l xod Mazdami intayin kam. Mana ma haydashga arziydi do'stlar. Baojunning Violon 2018 3-oyninki mavi 25 ming yuan mashina, birinchi qo'l musofasi 75 ming, qo'l xod ochiq davxon xrom o'rindiq chiqdi. Andikin Civic'dan birini tavsiya qilay. 2019 yil 3-oyninki 1.5 T birinchi qo'l musofasi 79 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 71 ming yuan. Civic'ning bahasi tushib ketdi do'stlar. Tokmay Corolla 2019 yil 12-oyninki 1.8 L motor va birinchi qo'l mashina, musofasi 86 ming, avtomat xod barmoq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 68 ming yuan do'stlar. Nissanning Lanio 2016 yil 7-oyninki 1.6 L motor seplaylik, birinchi qo'l mashina, musofasi 82 ming, avtomat xod ochiq to'nglik davxon xrom o'rindiq, bahasi 39 ming yuan. Ma Chang'an Oushan 2017 yil 1-oyninki 1.5 L motor va musofasi 160 ming, qo'l xod ochiq davxon to'nglik xrom o'rindiq chiqdi, bahasi 21 ming yuan. Andikin mavi Svi davlatimizningki ishlab chiqargan avtomobil 2020 yil 2-oyninki 1.5 ta chiqdi. Birinchi qo'l Qashqar yerlik mashina, musofasi 67 ming, sidon xod barmoq to'nglik davxon o'rindiq to'qliq chiqqan nusxasi, bahasi. 47 ming. Rost gap qilsam, ma mashinani men ko'rib boqmabdi ekanman. Markasini SV deydi. Agar tushungan do'stlar bo'lib qolsa, o'zaro fikrlashib boqsak bo'ldi. Mushu 18 tal mashinani tavsiya qilib qo'ydim. Mushuning ichida yoq tug'ilingiz bo'lsa, naq maydonga kelib, o'zingiz mashinaning texnik tafsiliy avvaldan tushunsangiz yaxshiroq bo'ldi. Agarchanda vaqtingiz bo'lmay qolib qolsa, bizga ayrim uchur qilsangiz, biz mashinaniki tafsiliy avvaldan sizni xabardor qilamiz. Yajini atmasangiz bo'ldi, kelib, o'zingiz ko'rib, haydab, sinab, yoqqandan keyin andan to'xtam tuzib aytamiz. Agarchanda buni mashinalar yoqmay qolgan bo'lsa, bozorimizda bir 2000 dek avtomobil bor. Har qanday ikkinchi qo'l avtomobil ehtiyojingizdan to'liq chiqa olamiz do'stlar. O'rnimizni topmoq intayin oson. Mening bosh betimni ichib, birinchi filmni ko'rsangiz, mening o'rnimni topa olasiz. O'rnimiz Janubiy Shinjon xalqaro avtomobil bozori do'stlar. Har vaqt bozorimizga kelib avtomobil sotilishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Xayr xo'sh.